qishki transferlar oynasida Romadan Spetsiyaga ijara asosida ko'chib o'tgan hamyurtimiz Eldor Shomurodov mana 2 turdirki hali gol ura olgani yo'q. Tabiiyki bu holat mahalliy nashrlarining e'tiborini tortmoqda. Italiya matbuoti A seriyada yangi jamoa safiga qo'shilib, hali o'zini ko'rsata olmagan o'yinchilar beshligini e'lon qildi. Afsuski, ular orasida Eldor Shomurodov ham bor. Mutaxassislar hamyurtimizga quyidagicha ta'rif berishdi. Eldor Shomurodov spetsiyani kuchaytirish uchun olib kelindi. Roma safida zaxirada o'tirib qolgan hujumchi uchun bu variant o'zining mahoratini ko'rsatish uchun yaxshi imkoniyat sifatida baholanmoqda. O'zbek hujumchisi Liguriyaga kelganidan keyin Napoli hamda Empoliga qarshi uchrashuvlarni boshlang'ich tarkibda boshladi. Shomurodov hali uyg'ongani yo'q. Uning harakatlarida biroz jonlanish kuzatilayotgan bo'lsa-da, hujumchining asosiy vazifasi gol urish borasida hali biror natija chiqara olmadi.